Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, Chorva ishqibozlari, Xorazm kanalining подписчик lari. Hurmatli подписчик lar, shu videolarimizga bir layklarni bosib, chiroyli kommentlar yozib qoldiringlar. Bu sig'irimizni sotib olib qo'ygan edik. Ko'p odam yozibdi, ey qimmat aytib tursan, kelishtirib ayt deb, telefon aytibdi ekanlar. Buni qorong'ida edik videosini, buni bir yaktada bir yaratib beradi dedik videosini. Bu вообще et yo'nalishida edim, ajoyib mol bu. Et qonni o'zida, hurmatli подписчик lar. Orqalarini qaranglar buni. Yana orqalar. Pastga bo'lib ketgan bu. Bir dona nuqsoni bor. Shunda bom yana pishib turibdi o'zi. Tushadi bu. Mana. Tushadi o'zi. Buni maydan keyin iyunda bo'lganda, deysizmi buni? Ova, iyunda bo'ladi. Уже iyun bo'lgandan iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr 5 oy bo'libdi уже, mi? Уже tushib chiqdi. Mala qo'ymadi zaxmin, Yo'q, qo'ymadi. Yaqin odam gap turibdi devadi, o'g'liz. Qo'yilmadi hang. Qo'ydirmadi. 100% qisir rang, 100%. Birini doğgan, ikkinchi ayindagi birini doğgan bu, to'g'rimi? Ikkini doğgan. Ikkini doğgan, ikkini doğgan. Ikkinchisi o'ldi u. Ova, yani Kasallik vaqtida. 7 oylik bolasi. 7 oylik bolasi o'zi doğdimi axir yo doğdirib oldi? Doğup, sistin doğdu. Ova. Keyin o'qib urmadik. O'lib qoldi. Jonlansin deb o'lib qoldi. Kamisi doğulganda, значит. Kamisi. Buni manzara, buni rostdan 23, uning bahosi ehtimol Yo'q, 22 de. Qaytamiz. Buni 20 million so'm ayting. Bir Ova, kelishtirib kelishamiz, bitsa bir ustida kelishamiz. 18 ga bitam bu. Bu bitadi yerini aytib qo'ying buni. Bitadi xudo xohlasa. Ustida 18 ga berib beramiz, berib berasizmi? Kelsinlar, so'rasinlar, beramiz. Yana 18 million so'm berib bersa, berib beriladi. Hurmatli подписчик lar, mol вообще 4 uch narsa. Ya ko'rib tur, orqalarini qarang, ina. Ina orqasi. Keyingi yo'q. Ina. Yo'q ham buni. Ajoyib bu. Cheklin bir e'tibor ekan buni taxminan jo'yvis. 100 bor. Jo'yvismi? Jo'y bes emas, yo'q, go'sht. Go'shtini o'zi Yo'q, 200 kilo chiqadi desang, 400 kilo chiqadi, 400 dan ziyod chiqadi durushi. Yo'q, semizniki molni aniq-ku, ko'rinib turibdi. Mol baland, semizniki ham ajoyib, yaxshi boqilib turibdi, kunjara yeb turibdi mol. Ertalab kunjara yana ola beraman deb turadi bunga, yo'rinja ish ko'p. Shu mollarni Go'sht yeydi. qo'sham berasizsan. Ova, orqasida go'sht. Kunjara beriladi axang. Endi kasaplarimiz ko'pincha kunjara berilgan molni yaxshi ko'radi-da, eti yaxshi chiqadi deb kasap og'alarimiz. Bir mahal kunjara yedi go'shtda. Go'shtda kur kunjara beriladi. Buni shunda 18 million so'm bo'lsa berib beramizmi? Beramiz xudo xohlasa. Shundan bir kelishib berasang ustuna xayrina. Telefon qilsa, telefon nomerlarini ekranda yozib qoldiramiz. Adres Ptitsada, ya'ni Ko'rashabod yo'lida Komsomol. Nov mahallasi? Baxshilar mahallasida ekan. Komsomol 1-brigadada. Mana. Yana nerini ko'rsating mana. Og'amiz yana yaxshilab yana orqalarini qaranglar. Orqani yasab bergan bu. Dermodit bo'lib o'tgan, o'sha o'tirib bergan bu. Nuqsoni yo'q yana. Bir qarni tarafida mana biri qo'lda qo'porib tashlasa qo'poriladi deydi. Yon tarafi. Mana pulini 18 million so'm bo'lsa beriladi. Bitadi u yeri. Telefon nomerlari ekranda yozib qoldiramiz. Videolarimizda xatolar, kamchiliklar bo'lsa o'zi so'rab qo'yamiz. Ishlar bunda yana bir semental qachar bor. Buni bu necha oylik bu? 9 oylik deding, 10 oylik. 10 oylik, ang? 10 oylik. Bu qochib ketgan bo'lsa ham mumkin dedingiz, ang? Jumanazar aka, Barak akang aka. Bu ma'lumotini beringmi? To'g'ri gapni aytib bir yaratib beraylik. Qochib ketgan bo'lsa ham mumkin dedingizmi? 200 Ova, ichida semental kichik yurdi buni. Shunda turibdi kucham, gap ko'radilar. Ova. Ichida 2 kun yurdi shu ichida. Chiqib ketgan bo'lsa ham mumkin. Ova. 1 oy bo'ldi, 2 oy bo'ldi, men chekmoq bo'ldi. 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldi. Bir qo'l turib tekshirtirib ko'rasizlar, hurmatli подписчик lar. Чисто 100% semental qachonni o'zi ishonchli, vaksinalar hammasi urilgan. Dermatit bo'ladimi, osil bo'ladimi, keyin kuydirga qarshi ham urildimi? Ikkisidan ham urildi. Bersulus? Bersulus. Bersulus, Bersulus dedingmi? Ova. Bersulus ekan, hurmatli подписчик lar. Shunga qarshi kasallikka qarshi 4 ukol urilibdi, na. Bunga vitaminlarni ham urdirdim da desang. Bu mollar to'g'risi 100% ishonchli mollar. Biz ham o'zimizni firmada shunaqa qaranglar, hurmatli подписчик lar. Shu vaqtda buni shu Bobur akamni firmasidan oldingiz buni, to'g'rimi? Aytib Ava, beringlar, bir necha bo'ldi buni. Bu simentalimizni Boburbekni firmasidan oldik. Haqiqatdan ham yaxshi sifatli. Ina shuga katta bo'lib, ina shuning bo'ldi. Hozir endi hozir 5 tane edi bular. Hozir birisi qoldi shuni. Shu hozir pul zarur bo'lib sotchak bo'lib turibmiz. Buni sotchak. O'kkichasi turibdi, o'kkichasini. O'kkichasi turibdi, o'kkichasi. Gesingizda ko'rasizlar, hurmatli подписчик lar, o'kkichasi. Shu o'kkichasi yanında yuradi. Shunga bo'g'oz bo'g'oz emasligini bilamiz lekin. Shuda yuradi. Ava, yanında yuradi. Lekin o'kkicha bunga 2 kilodan bo'lib ketgan, lekin o'kkicha ulrak edi shu vaqtda. Ava, o'kkicha ulrak edi. Ulrak hozir chiroyli, bunga qaraganda chiroyli o'kkicha, o'kkichasi dim yaxshi. Yana shunga biz aynan masalan shu Bobur akamiz firmasidan hozir suyguncha sotib turibmiz, o'jaklar, to'g'rimi? Shularni ichida tavsiya berasiz. Ko'p olaversinlar maxi. Men xaridorlarga polni shuni tavsiya beraman. Haqiqatdan ham mollar sifatli. Yo'q, kommentariyada yomon yozmanglar. Güvelib görüb o'zingiz sifatini baho berib o'zingiz ko'rib oldingizlar-ku. Haqiqatdan ham ina o'zlarimizga tavsiya etildi. Bordik, ko'rdik. Haqiqatdan ham haqiqiy simental. Ina shuni ina natijasini ina hozir ko'rsatib turibmiz bize. Shuni sotchakmiz, yo'q, mollarına gap yo'q. Buni pulini necha qiladi? Telefonda kelishasizlar o'zingiz? Pulini ava endi genaki odamlar ishi kelib ko'rib, moli baho berib olaversin. Tekshirtirib ko'rsinlar, tekshirtirib, bo'g'ozdan bo'lishi mumkin axir. Bo'g'ozdan bo'lishi mumkin. 2 oy bo'g'on bo'lsa, shu bo'g'oz bo'g'onmi bu? Shu lekin bo'g'oz emas ekan bilamiz, lekin o'kkicha yanında yuradi. Hozir bo'lak qo'ydik olsin, dimni yugurishaverganlarini. Bo'lak keyin qaytalamadim axir. Yo'q. Hozircha yuribdi bechorani o'zi. Bu hurmatli подписчик lar, gen vaqtingizda kichkina bo'lib ko'rsashi mumkin. Ichona kirib ko'ringlar. Mana shu narsa ichon o'y, dumoy. Balandda turasiz. Bu yoq taraf ichon o'y, kelib ko'rasizlar, ustida savdo qilasizlar, pulini telefon nomerida kelishasizlar. Telefon nomerini yozib qoldiramiz. Agar kim oldi sotdi qilmoqchi bo'lsak bo'lsa, Telegram kanallarimiz mavjud. Bemalol o'tib oldi sotdi qilsangizlar bo'ladi. Hech qanday вопрос bo'lmaydi. Ekan so'zlarni qo'ymang endi bu yerga.